Shohidaxon, mana bu kelganingizga 10 kun o'tib qo'ydi. Endi ozmi ko'pmi mehnat qildim, mana davolashga harakat qildim. Endi men sizdan so'ramoqchiman, mana keldingiz, nima bilan keldingiz? Qayoq bo'ldi keldingiz? Kasallik qay vaqtdan beri shunaqa? Borgan joylaringiz haqida bir o'tib, bir gapirib bersangiz, bir chekadan. Mana 10 kun o'tdi, oxirroq bo'lib keldim to'g'risi. Bo'g'imlarimda, belimda og'riq juda ham kuchli edi. O'zingiz ham mana ko'rdingiz. Hozir mana shu 10 kun davomida 4 kun, 5 kun to'g'risi ozgina anaqa qildim, o'zingiz ham xabarsizlar, ruhim tushdi. Og'riqlar uchun to'xtamagandi, o'zim gapirib anaqa qildim, quloqingizni yedim to'g'risi. Mana уже 5-6 kunlari endi tan olishim kerak, mana belimda og'riqlar yo'qoldi почти. Oyoqlarimda, bo'g'imlarimda palatritim bor deganman, 60-70% pasaydi. Endi to'g'risini aytishim kerak. To'ppa-to'g'ri. 60-70% pasaydi. Ikki qanidir o'zim ham ozgina yengil his qilyapman. Ikki nima desam, gapiraveraman davolarkansiz. Bitta narsani savol berayotgan bo'lsam, o'shani 10 minutmi, 5 minutmi to'xtamasdan gapirib, o'shani bir ishonchga anaqa qildingiz, undadingizda. Odamda qanday bir anaqa uyg'otdingizdagini yengilman, haqiqatan ham yolg'on gapirmayman to'g'risi, belimda og'riq yo'qoldi. Shu 5 kun davomida mana kelib, to'g'risi mana bu tomonda erkaklarimizga sherik bo'ldi, sizga sherik bo'lmay qoldi. Bir qiziqcha kayfiyatda, bir bo'larmikan, tuzalarmikanman, yo'qmi degan xayol bilan yotdingiz. Buni tushundim. To'g'ri tushuning, bu kasallikni davolashda kun belgilamayman. Hamma har xil ahvolda keladi. Birovga 10 kun yetadi, birovga 15 kun yetadi, birovlar 50 kun ham yotishi mumkin. Lekin eng muhimi avvalo ishonch bo'lishi kerak. Ishonch. Qilayotgan ishimga ishonch bo'lsa, mana masalan shu narsaga ishonch bo'lsa, albatta tuzalasiz Xudo xolasa. Hech bir nimasi yo'q buni. Hali mana shu xonadondan biron marta darvozamdan noroziman ma, mehnatingdan, umuman ish qilmas ekansan degan inson o'zi yo'q. Mana video dasturiga olishimni sababi mana bu hozirgi meni sizni ko'rayotgan mana bu xolislarim, bemorlarim ko'rsin deyman. O'sha narsaning hisobiga ular ham boyagi dardidan xalos bo'larkanman-ku degan fikrga kelsin deyman. Shuning uchun videolar to'plami qilinyapti, shuning uchun xalqqa ko'rsatyapman. Odamga odam bir-birini masalan shu bemor tuzalganini ko'rsa, ruhan tetiklashadi. Menga eng muhimi shu, odamda o'zida ishonch paydo bo'lsa, mani ishim 20-30%lik qolgani. Agar odam ikkilana boshlasa, qilgan mehnatimga qandaydir shubha bilan qaraydigan bo'lsa, mani qo'lim bormaydi ishga. Shuning uchun aytaman, qo'ya qoling. Aytdim-ku, qo'ya qolayik bo'lmasa, to'xtatib qo'ya qolayik deganda, yo'q, ertalabga o'sha fikringizdan qaytib, qandaydir o'ngladimmi Xudo? Men endi 17 yil, 18 yillardan beri shu og'riqlar birgaman birga yashab kelibman, yana plus ko'paydi oxirgi 6 oy ichida. O'shunga haqiqatan men o'sha ruhim singan edi, hali anaqa endi o'zimcha yoshman-da, o'zim vaqtim o'tgani bilan ko'nglim yosh, yashagim keladi. Albatta, yo'q, bizdan qancha kichkinasiz. O'sha o'shaning uchun keldimdagini bir umidlar bilan kelib, og'riqlar unaqa pasaymaganiga haqiqatan men asabim buzildi, tan olaman. Bir 3 kun 4 kunda effekt bo'ladi deysiz. Birovlarniki oldinroq ekan, birovlarniki organizmga bog'liq ekan bu. Lekin tan olaman, yaxshi hammasi. Og'riqlar pasaydi, Xudo xolasa. Ozgina nima havo almashtirib, men yana qaytib kelaman degan niyatim bor. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsam uzr sizdan. Agular opamga, Otabekka sog'liq tilayman. Shu sizga rahmat, charchamang, biz bemorlar vaqtiga. Rahmat, rahmat. Birinchi navbatda so'raydigan narsa, mani mehnatimdan rozimisiz? Men roziman. Bergan qilgan xarajatingizdan rozimisiz? Bu haqda gap bo'lishi mumkin emas. Nima u? Rozimisiz? Roziman, roziman. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Yaxshi bo'lib ketganingiz mana shu rost bo'lsin. Chunki siz bu mana necha yildan, 17 yildan beri kurashib kelayotgan kasalligingizga 10 kun davomida ancha-muncha foydam tekkanini juda xursandman. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lib yuring. Rahmat sizga, bizning baxtimizga, siz ham omon bo'ling.